Donishmandlik, donolik, muqaddas donolik, ilohiy donishmandlik haqidagi hamma informatsiyalar bizani birinchi genimizda bor. Oltin genda bu mavjud. Biz yaratayotgan kontraktlar asosida donishmandligimiz umuman bizdan esdan chiqartirilgan. Esdan chiqarishimizga bu to'g'ri kelgan. Bu juda tabiiy. Har bir inson aslida lekin donishmand. Har bir insonda bu gen mavjud. Faqat kerak kontrakt asosida bu unuttirilgan bizga. Biz ilohiy donolik, donishmandlik haqida. Bu hammada har birimizda bor bo'lgan gen haqida gapiryapmiz va aynan bu yo'lga ketish ham hamma uchun bitta yo'l hisoblanadi. Ya'ni hammamiz bu genga qarab intilamiz aslida. Biz ketayotgan yo'lda siz bilan buni eslash vaqtimiz keldi. Buni yodga olish vaqti keldi o'sha allaqachon. Yaratuvchi ongi kursi aynan shunga qaratilgan. Yaratuvchi donishmandligi, umuman yaratuvchi xarakteristikalarini o'zimizda mujassam qilishga qaratilgan. Butunlay o'zimizda uyg'ontirilishga qaratilgan. Aslida sizni donishmandligingizni hech narsa bilan solishtirib bo'lmaydi. Uni o'z uyg'onishi kerak. Va siz buni yodga olishingiz kerak. Faqat shu jarayon siz bilan hamohanglikda bo'ladi. Buni kitoblar o'qib, yig'ib amalga oshirilmaydi. Bu juda uzoq yo'lni oladi. Biz siz bilan bu genni ish kechiramiz. Biz fleshkaga aylanmaymiz. Bu bilimlarni o'zimiz bilan olib yuruvchi. Qachonki inson kitoblardan bilimlar olsa, informatsiyalar yig'sa, u qaq fleshkaga aylanib qoladi-da. Lekin siz aslida tan olishingiz kerak, aslida buni his qilishingiz kerak, yodga olishingiz kerak, siz fleshka emas. Informatsiyani o'ziga yig'ib yuruvchi. Siz tashuvchi ekanligingizni, ya'ni oltin genni tashuvchisi ekanligingizni, aslida donishmandlik geni sizda bor va siz buni o'tkazuvchisi ekanligingizni yodga olishingiz tomon ketyapmiz biz siz bilan.